Assalomu alaykum, Navoiy akalar, charchamadinglarmi? Mana hozir o'zimizni o'sha qo'shni qishloqqa apparat olib keldik. Tushiryapmiz. Endi nima deydi, haligi isboti bilan bo'lsin, haligi qo'shni qishloqda mana qo'shni o'zimiz mahalla deyarli olyapti non apparatni. Haligi boshqa voha, qo'shni viloyatlarga sotilyapti bas, o'zimizda ham olib foydalanyapti mana akalar. Hozir o'rnatamiz. Keyin ko'ramiz davomini yana. Bilmagan holatida bu. To'g'lamasa bo'laveradi. Давление. Kichkina. Chekish bilan teng hisoblanadi. Tingani ham yo'q, ham bosgani ham yo'q. Bir давление bosdi. Просто Shu holatda. Tuman Aka mana. Mana uni bosasiz. Aylanadi, o'zi sentrini topadi. Bitta aylanib sentrini topib oladi-da. Ha, to'xtadi, bitta tushib chiqadi mana. Qo'yishni boshlayverasiz bo'ladi. Havosi tugadida. Yaxshi ishlamayapti.